Assalomu alaykum do'stlar, ingliz tili onlayn kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Shahzod Jumayev. Bugun kanalimda ingliz tilida tez-tez ishlatiladigan gaplarni tarjima qilamiz va strukturalarini o'rganib olamiz, amalda qo'llaymiz va gaplar tuzib tarjima qilamiz, osongina tushunib o'rganib olasiz. Xo'p, bugungi do'stlar, darsni boshlashdan oldin shu narsani aytib o'tayki, Telegramda tekin va pulli kurslarimiz bor, bemalol kirib qo'shilib olishingiz mumkin. Ssilkasini opisaniyada qoldiraman. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz do'stlar, men har doim kanalimda ingliz tilini o'rgatib boraman. Shuning uchun kanalimga obuna bo'lib, like tugmachasini bosishni unutmang. Xo'p, boshladik. Birinchi gapimiz: Can I have item please? Xo'p, mana bu yerda itemning o'rniga biz biror bir narsani ishlatishimiz mumkin. Bu holat bu misolcha Can I have item please degan bir narsani olsam maylimi, bir narsani egallasam maylimi, bir narsani buyurtma qilsam maylimi degan tarjima beradi o'zbek tilida. Item so'zi bu yerda hozir biror bir narsa qo'yishimiz kerak. Misol uchun telefon deydi, telefonni phone deydi inglizcha, to'g'rimi? Can I have phone please? Ya'ni telefonni olsam maylimi, ya'ni olsam maylimi, egallasam maylimi degan tarjima beradi. Yo bo'lmasam restoranlarda Can I have coffee please? Ya'ni kofe buyurtma qilsam maylimi, ya'ni kofe qabul qilsak maylimi degan mazmunda mana can I have item please strukturasini ishlatamiz. Va oxirida har doim so'roq belgisi bo'lishi kerak, chunki bir kishidan biz bir narsani so'rayapmiz. Shuning uchun so'roq belgisi bo'lishi kerak. Undan tashqari please so'zini ishlatyapmiz. Please, ya'ni mulozamat bilan, hurmat ila, yumshoq yo'l bilan iltimos qilayotgan paytda please'ni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Va ingliz tili o'rganuvchilar please'ni ishlatishi qulay deb o'ylayman, chunki hurmat yuzasidan aytilgan hisoblanadi. Qo'pol yo'l bilan aytishning o'rniga. Okay, ikkinchi gapimiz: How do I do something? Mashallah verb yozib qo'yman. Verb degani bu yerda fe'l, ya'ni nima qilmoq so'roviga javob bo'luvchi so'zni qo'yishimiz kerak. Ya'ni fe'l so'z turkumiga mansub bo'lgan so'zni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, how do I get to Tashkent, for example, we can say, right? How do I get to China? How do I get to the USA? Qanday qilib men bir nimani qilsam bo'ladi degan tarjima beradi bu gapimizga. Ya'ni qanday qilib bir nimani qilsam bo'ladi. Misol uchun, aytaylik, how do I use my computer? How do I turn on air conditioner? How do I travel there? I need a map especially. Xo'p, misol uchun, how do I travel there? Qanday qilaman u yerga sayohat qilaman? I need a map. Menga xarita kerak. Ya'ni u yerga sayohat qilish uchun men so'rayman, qanday qilib u yerga sayohat qilaman? Menga xarita kerak. Degan gapni inglizda how do I travel there? I need a map deydi. Mana shu yerda how do I travel there in the something where the there bo'lib kelyapti. Bu yerda verbimizda travel, ya'ni sayohat qilmoq degan tarjima beryapti. Endi how do I do something bu formulamizda bir ishni qanday qilsam bo'ladi yoki ruxsat so'rashda, undan tashqari ruxsat emas, bu yerda ko'rsatma olish, maslahat olishda ham ishlatsak bo'ladi. Men shu ishni qanday qilsam bo'ladi deb men sizdan maslahat so'rayman, shunday aytasiz. Ha, Shahzod, bunday qilish kerak, bunday qilsang yaxshiroq bo'ladi. Shunda to'g'ri yo'ldan borgan bo'lasan deb maslahat berasiz-ku. Shundan oldin men so'ragan bo'laman-da sizdan shu paytda how do I turn on air conditioner? Men misolcha aytib so'rayman. Konditsioner qanday qo'ysak bo'ladi? Qanday qo'ysam bo'ladi? Ya'ni men o'zim so'rayman sizdan. Siz so'raysiz. Ha, pulni topib kelasan, qizil knopkachasan bosasan ishlaydi. Bo'ldi. Mana shuni mana shu paytda men sizdan birinchidan ruxsat olaman, ikkinchidan sizdan ko'rsatma olaman. Keyin siz menga yo'l ko'rsatasiz. Shahzod, pulni topib kelasan, qizil tugmachani bosasan. Mana shu vaziyatda biz how do I do something formulasini, mana shu strukturamizni ishlatamiz. Bo'ldi. Uchinchi gapimiz esa my body part hurts. Ya'ni bu degani mana biror tanamning bir qismi og'ritayapti. Og'ritayapti degani tarjima beradi o'zbek tiliga. Ko'p ingliz tilini o'rganuvchilar bunday deydi. I have pain in my head deydi. I have pain in my teeth deydi. Ya'ni mana boshimda og'riq bor, mana tishimda og'riq bor degan tarjima beradi. O'zi aslida bu xato uslub. Endi un xato emas, ishlatsa bo'ladi, yaxshi, muammo yo'q. Prosta men undan-da yaxshiroq variant beraman. Masalan, my body part hurts degan strukturadan foydalansanglar, ko'proq ingliz tillar
tabiiy rivojlanganini isbotlab qo'yasizlar-da uje. Mana shu yerda part body, ya'ni body part degan mazmunda misol uchun buni o'rniga tana a'zolaringizni qo'yishlaringiz mumkin-da. Misol uchun deylik, finger deysiz mumkin. Yo bo'lsam teeth deysiz mumkin. Teeth ishlatayli misol uchun tish degan. My teeth hurts, ya'ni mening tishim og'riyapti degan ma'noda. Endi ing qo'shib yapti demaymiz. Prosta nu inglizlarda hurts degani yapti degan o'zbek tilida o'zbek tilidagi mazmunga teng kelyapti xolos. Endi mana misol uchun my teeth hurts, ya'ni mening tishim og'ritayapti, ya'ni mening tishim og'riyapti degan mazmun beradi. Endi tishning o'rniga biz boshqa narsa qo'yishimiz mumkin. Misol uchun finger deylik, barmoq degan misol uchun. Xo'p, my finger hurts, ya'ni mening barmog'im og'riyapti. To'g'rimi? Mana shu vaziyatda biz mana shu strukturadan ishlatamiz. Endi yana boshqa misol uchun, nima deylik? Xo'p. Ear deylik, va ear degan quloq degan. Xo'p, my ear hurts, ya'ni mening qulog'im og'riyapti, to'g'rimi? My eyes hurts, mening ko'zlarim og'riyapti. Mana shunaqa, my face hurts cuz I haven't been sleep for a while. Misol uchun, ko'p vaqtdan beri uxlamadim, mana yuzim og'riyapti. To'g'rimi? Mana mana shu paytda mana shu strukturalarni ishlatsak bo'ladi. Bugungi o'tib beradigan mavzu ham mana shu edi do'stlar. O'ylaymanki, speakingizni o'stirishga katta yordam beradigan bittaman. Xo'p, do'stlar, yana bir ikkita narsani aytib o'tishim kerak. Agar kanalimga yangi bo'lsanglar do'stlar, kanalimga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'llab-quvvatlang. Chunki mani obunachilarim qanchalik ko'p bo'lsa, men shunchalik ko'proq kuch bilan, g'ayrat bilan mana shu sifatli videolarni e'tiboringizga havola qilib boraman. Undan tashqari do'stlar, Telegramimizda pulli va tekin guruhlarimiz bor, kurslarimiz bor, onlayn tarzda bemalol kirib qo'shib olishingiz mumkin. Silkasini opisaniyada, ya'ni descriptionda qoldiraman. Sizlar bilan Shahzod Jumayev bo'ldi. Bugungi video yoqqan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Keyingi video darsingizda ko'rishguncha, bye bye.